Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Neville Ronaldo'ning MU'dagi muvaffaqiyatsizligi haqida fikr bildirdi. Manchester United'ning sobiq futbolchisi Gary Neville nima uchun Cristiano Ronaldo'ning klubdagi ikkinchi faoliyati muvaffaqiyatsiz yakunlangani haqida fikr bildirdi. Xabaringiz bor, Portugaliya futbolchi deyarli bir yil avval janjal bilan klubni tark etgandi. Menimcha Ronaldo yaxshi gollar urdi. U ikkinchi eng yaxshini qabul qilmaydigan xarakterga ega. Men uni tanqid qildim, chunki u pastroq darajadagi yosh futbolchilarga nisbatan boshqacha yo'l tutgan bo'lishi mumkin deb o'yladim. Menimcha Ronaldo o'zgarishi va moslashishi kerak edi. Yosh futbolchilarga murabbiy bo'lish kerak edi, lekin buning o'rniga u ulardan xavfsirasi bir bo'ldi va ulardan g'azablandi. Bu o'yinlarda yaqqol namoyon bo'ldi. Oxir-oqibat bu qarama-qarshilikka aylanib ketdi. Men Krishani bilan o'ynaganman, u iqtidorli va mehnatkash, u g'alaba qozonishni va gol urishni va dunyoning eng yaxshi bo'lishini juda xohlaydi. O'ylaymanki, bu unga qiyin bo'ldi, chunki u faoliyatining so'ngida saviyasi u ko'rgan darajada bo'lmagan jamoaga tushib qoldi, dedi Neville Marca nashriga bergan intervyusida. Kincha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutulmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Sankt-Peterburgda Sydney Площадь, Садовый 32. Naliçida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Apollo Centerga kirishingiz mumkin. Abuno Center içi kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. PSG prezidenti Superliga tug'ilishidan oldin vafot etdi. PSG prezidenti Nasser Al-Khelaifi bir necha yil avval boshlangan Superliga loyihasi haqida gapirdi. Dastlab 12 ta klub Superliga ishtirokchisiga aylandi. Ularning 9 nafar muxlislarining keskin noroziligi ochsa-da tezda orqaga o'girdi. UEFA yaqinda Superligani tark etdi va loyiha tarafdorlari sifatida faqat Real va Barcelona qoldi. Men bu g'alaba super bo'lmagan liga deb aytaman. Bu haqiqat. Biz har qachongidan ham birlashganmiz. Ular bizni xayrlashmoqchi bo'lishdi, ammo buning aksi bo'ldi. Biz endi inqilobiy natijalarga erisha olamiz. UEFA Superligani to'xtatib ajoyib ish qildi. Bu yerda Aleksandr Cheferinning hissasini qadrlash kerak. Rivojlanmoqchimiz, lekin Superliga kulgili loyiha. U tug'ilishidan oldin vafot etdi, dedi Al-Hilayfi Meski bilan suhbatda. Ukraina prezidenti Shevchenkoni o'ziga maslahatchi etib tayinladi. Vladimir Zelenskiy farmoni bilan Ukraina terma jamoasi sobiq futbolchisi va murabbiy Andrey Shevchenko prezidentning mustaqil maslahatchisi bo'ldi. Andrey Nikolayevich Shevchenko Ukraina prezidentining davlatdan tashqari maslahatchisi etib tayinlansin, deyiladi Zelenskiy idorasi saytida e'lon qilingan farmonda. Shevchenko 2016-yilning iyulda 2021-yilning avgustgacha Ukraina terma jamoasiga ustozlik qilgan. Bungacha u Kiyevning Dinamo, Italiyaning Milan va Angliyaning Chelsea klublarida ham to'p surgan. Shomurodovdan bunaqasini kutmagan edik. A seriya o'yinlarini tahlil qilib borayotgan ekspertlar 6-chi tur yakunlari bo'yicha o'z xulosalarini taqdim etmoqda. O'zbekiston futbol ishqibozlari muxlislar qilayotgan Kaliari jamoasi bu turda o'z maydonida chempionlik uchun kurashayotgan Milan jamoasini qabul qilib, unda 1-3 hisobda g'alabaga erishdi. Bu muvaffaqiyatlik tufayli Claudio Ranieri jamoa musobaqa jadvalining eng oxirgi pog'onasiga tushib qoldi. Biz uchun qiziq bo'lgani Milanga qarshi bahsda Ildor Shomurodov 20 daqiqadan ko'proq o'ynadi, biroq jamoasiga hech qanday yordam bera olmadi. Italiya futbolini yoritayotgan manbalardan biri Toto Mercato web saytida ekspertlar 6-chi turda eng past to'plagan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoani tuzib chiqdi. Bu jamoaga 6-chi turda maydonga tushgan barcha o'yinchilar orasida o'zini ko'rsata olmaganlar ham kiritildi. Ushbu jamoa quyidagicha ko'rinish oldi. Darvozabon Boris Radunovich Kalyari 5.150 million, himoyachilar Raul Villanova, Ruan Trasoldi, Matteo Lovata, Adam Marchovic. Ko'rinib turibdiki, bu ramziy terma jamoaga Kalyaridan 2 o'yin darvozabon Boris Radunovich va hujumchi Eldor Shomurodov ham kiritilgan. Serbiyalik posbonda keyingi paytlarda ko'proq xatolarga yo'l qo'yishi xohlayotgani kuzatilmoqda. Boris Radunovichning xatosi Milan futbolchilarga bir juft to'p kiritib g'alabani olib ketishga imkon yaratadi. Eldor Shomurodov esa asosiy vazifasi gol urishni uddalay olmayapti. Lekin terma joriy mavsumda A seriyada 6 Italiya kubogida 1 ta o'yinda maydonga tushib, marorta ham samarali harakatni amalga oshira olmaydi. Shomurodov A seriyadagi oxirgi golini 2023-yilning 2-aprel kuni kiritgan. Spetsiya tarkibida Salernitana darvozasiga kiritilgan to'p Eldor uchun o'tgan mavsumda yagona gol hisoblanadi.